Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan kasbiy nutq madaniyati fanidan yangi mavzuni boshlaymiz. Mavzusi kasbiy yozish, hujjatlar va ularning yozma strukturasi. Reja bilan tanishib olasiz. Kasbiy yozishning o'ziga xos xususiyatlari. Birinchisi, ikkinchisi ma'muriy hujjatlar. Uchinchi rejamiz ma'lumot axborot hujjatlari va to'rtinchisi tashkiliy hujjatlar, shuningdek farmoyish hujjatlari va xizmat yozishmalari bilan ham darsimiz davomida tanishtirib o'tamiz. Adabiyotlar bilan tanishib olasiz. Umuman davlat tilida ish yuritish degan fanni ham yaxshi bilasiz. Biz darslar yozib biz YouTube sahifamizga ham joylab boryapmiz. Davlat tilida ish yuritish bilan bog'liq mavzularda bevosita mana shu fan bilan bog'liq bugungi mavzuyimiz hujjatlar yuritish tartiboti yoki ularni to'g'ri shakllantirish, faoliyatimizda to'g'ri qo'llash bilan bog'liq jihatlar. Hujjatlarni bir qancha xususiyatga ko'ra guruhlarga bo'lamiz. Yuritishda biz ko'pincha ma'lumot axborot hujjatlarini eng ko'p yuritamiz va eng ko'p turi ham shunda. Arizadan tortib e'longacha mana shu turdagi hujjatga kiradi. Farmoyish hujjatlar, prezident farmonlari, qarorlar, ko'rsatmalar, farmoyish, buyruqdan ko'chirmalar bu farmoyish hujjatlar. Tashkiliy hujjatlar ham shartnomalar bo'lishi mumkin, guvohnomalar, nizom ustavlar, ta'tillar grafiga yoki shtatlar jadvali va soni va hokazo. Xizmat yozishmalariga odatda eng ko'p yuritiladigan bu xatlar. Arizalar kabi juda ko'p yuritiladi xatlar va xizmat yozishmalariga kiradi. Telegramma, telefonogramma, faksogrammalar ham bor. Endi bularni odatda hozir sohalarda unchalik ham keng qo'llanilmaydi. Sababi ijtimoiy tarmoqlar va internetning yanada takomillashib, rivojlanib, sohalarga izchillik va tezkorlikda kirib borgani yuzasidan biz bu hujjatlardan hozirgi kunda deyarli foydalanmaymiz. Ajab emas, Telegram Durovning o'sha g'oya yaratishda, Telegramni ixtiro qilinishda o'sha telegramma yo telefonogrammalar bir turtki bergan bo'lsa, bundan tashqari yana hujjatlar yuritishda biz hujjatlarni bir qancha guruhga bo'lib olamiz. Bu bo'linishdan tashqari asl nusxa hujjatlar, nusxa, ikkinchi nusxa hujjatlarga ham bo'lamiz yoki o'sha hujjatlardagi sodda hujjatlar, murakkab hujjatlar, ya'ni bir masalani hal qilsa sodda hujjat, birdan ko'p masalani hal qilsa, demak ikki va undan ortiq masalani o'z ichiga qamrab olsa, bu murakkab hujjatlarda yuritilishi va hokazo. Kasbiy yozishda hujjatlarda albatta yozma savodxonlik, ya'ni imlo qoidalarini to'g'ri qo'llash, ishoraviy belgilarga e'tibor berish, ya'ni tinish belgilari, o'sha 10 tinish belgisi ham hujjatda ma'noni o'zgarishiga, umuman har bittasini o'zini o'rniga ega. Uslubiy, ya'ni rasmiy idora uslub bilan bir qatorda so'zni to'g'ri shakllantirish, ya'ni uslub jihatdan to'g'ri yozishimiz. Masalan, o'sha hujjat Telegramda tashlab yubor deydi. Bu so'zlar nutqida bor, lekin Telegram orqali hujjatni yubor bu rasmiy va adabiy ifodalanish hisoblanadi. Yoki mana hujjatga podpis qo'y yoki qo'l qo'y. Bu ham adabiy va rasmiy muloqot emas, aksincha o'sha imzo chekmoq yoki muhr bosmoq bo'lsa, bu to'g'ri holatdagi jumla bo'ladi. Munosabat belgisi, mana rezolyutsiya deydi arizadagi rahbarning munosabatida yoki shapka deydi arizaning yuqori qismidagi. Bu ustixat, peshlavha yoki o'sha ustixat, peshlavha, epigraf kabi jumlalar bilan qo'llasak yaxshi bo'ladi. Bildirgida ham, tushuntirish xatida ham bu mavjud. Yoki tasdiqlash ustixati, masalan, bayonnomada bo'lishi mumkin, dalolatnomada yuqorida tasdiqlanish holatlari. Shu o'rinda bir narsani aytishim kerak. Davlat tilida ish yuritish yoki ish yuritish asoslari kitoblarida hujjatlar tarkibi turli holatda bo'ladi. Masalan, bayonnoma eng ostida, xulosa yakunda tasdiqlash varianti ham bor. Yuqorida tasdiqlash ustixatida holati ham bor. Aniq bir holatda mana shunday yoziladi, bunday yoziladi degan bir darslik yoki qo'llanmani ko'rmaymiz. Chunki bittasida boshqacha yozilsa, boshqasida boshqacha. Hozirgi kunda endi elektron hujjatlar yanada rivojlanib har bir sohaga kirib boryaptiki, juda sodda, qulay. Masalan, zarur joylarni to'ldirasiz, anketa so'rovnomaga o'xshagan va login parollaringiz zarur bo'lsa JSHR raqam yoki pasport seriyalasi kiritsangiz birdan hujjat sizga shakllanadi. Chunki sohalar bir-biriga muvofiqlashib, bir-biriga integratsiya bo'lib boryapti. Ya'ni Xems dasturidagi ma'lumotlaringiz albatta mygov.uz saytida bor. Yoki boshqa sohalar bilan ham integratsiya bo'lganki, bitta shaxs haqida biz istagan
ma'lumotni topa olamiz. Uning tibbiy hujjatlari bo'ladimi, ta'lim hujjatlari bo'ladimi, sport bilan bog'liq hujjatlar bo'ladimi, agar sport bilan shug'ullanadigan bo'lsa, boshqa sohalar hammasi bir-biriga bog'lanib, bir-birini inkor qilmagan holda bog'lanyapti. Masalan, deylik, siz hozir ishga kirdingiz, mehnat daftarchangiz bekor bo'lgan, INN yoki o'sha jamg'arib olingan pensiya daftarchalari, ko'p hujjatlar hozir so'ralmayapti. Bitta ikkita zarur hujjatlar so'raladi, ular ham hozirgi kunda elektron bo'lib, mehnat.uz sayti orqali shakllantirilib, mygov.uz saytida ham yana ham bu sayt rivojlanib, yana ham kengayib boryaptiki, bitta shaxsning, fuqaroning barcha ma'lumotlari shunda jamlangan bo'ladi. Bir dona pasportni o'zi yoki pasportdagi ma'lumotni o'zi bilan siz istalgan ma'lumotga ega bo'lib borasiz. Har bir hujjatning o'ziga xos strukturasi mavjud, rekvizitlar 28 ta, eng asosiy ko'p hujjatlar. Arizada masalan 7 tadan foydalanamiz. Shulardan 7 tasi murakkab, arizada 8 ta, soddada 7 ta. Yoki boshqa hujjatlarda ham masalan 9 ta bo'lishi mumkin, 13 ta bo'lishi mumkin. Tilxat, e'lon, buyruq, bularni qurilishlarida, ya'ni strukturasida farqlar kuzatiladi. Masalan, buyruqda deylik muhr qo'yiladi, arizada muhr qo'yilmaydi. Tushunish xati bildirgan xuddi arizaning qurilishiga, skeletiga o'xshaydi. Mana hujjatlarning yozma strukturasidagi o'sha rekvizit, sarlavha bo'lishi, rekvizit, keyin murojaat agar kerak zarur bo'lsa, asosiy matn va imzo va muhrlar. Biz hujjat yozganimizda jumlalarni to'g'ri qo'llashimiz kerak. Podpis qo'y yoki qo'l qo'y emas, imzo chekmoq, muhr bosmoq, zaявление, ya'ni arizani o'sha shapkasi emas, ust xati, peshlavhasi, epigrafi, rezolyutsiyasi emas, rahbar munosabat belgisi desak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar muqobili bo'lmasa mayli. Masalan, dallotnoma tuzyapsiz, ya'ni topshirish va qabul qilishda stul, ruchka, deylik, masalan, televizor bo'lishi mumkin. Oyna jahon degan variantni qo'llaymiz, zangori ekran, lekin bu hujjatlarda yozish o'zini oqlamaydi. Deylik, siz so'zlar yozgan paytingizda, masalan, fayl papka deb kiritasiz. Sanoqda o'tkazayotgan payt. Masalan, мяч deb to'pni, sport inventar jihozlarini ro'yxatdan o'tkazayotgan paytingizda, sanoqdan o'tkazgan paytingizda, deylik, uni albatta to'p deb qo'llaysiz. Futbol to'pi yoki voleybol to'pi. Ya'ni voleybol to'pini biz qo'l to'pi deb yozmaymiz. Qo'l to'pi boshqa sport. Ya'ni tarjimada, hujjatlarda chetdan olingan so'zlarni muqobil variant bo'lsa yozasiz, muqobil bo'lmasa o'zini yozishingiz kerak. Yoki shevaga xos so'zlar, varvar so'zlar, vulgarizmlar, disfemizmlar, jargon, argo, haqoratlar, umuman noodatiy xatarga xos bo'lgan jihatlardan qochishimiz kerak. Umuman foydalanmaydi. Rasmiy doira uslubga zid bo'lgan bu me'yor. Faqat kimdir haqorat qilsa, uning fikrini, uning gaplarini so'zma-so'z yozamiz. Yoki sudda bo'layotgan jarayonlarda kotib rasmiylikka rioya qilgan holda adabiy tildan foydalanib yozadi. Lekin ba'zi o'rinlarda, masalan, jinoyatga aloqador, huquqbuzarlikka aloqador hujjatlar bo'lsa, biz albatta bu qoidadan mustasnolikka amal qilib, ya'ni istisno sifatida qo'llashimiz mumkin bo'ladi. Lekin boshqa paytda adabiy tildan to'g'ri, chiroyli, aniq foydalanishimiz kerak. Va yana taklifnoma, e'lon, tabriknoma kabi hujjatlar yozganimizda ham hissiy emotsional ekspress so'zlardan foydalanasiz. Lekin masalan, arizada siz hujjat yozayotgan paytingizda arizani matnida rahbarning ism familiyasini yozasiz, falon-falonchiga deb, iltimos meni ishga oling, rahmingiz kelsin, men ish topolmay yuribman, qiynalyapman degan jumlalar qo'llanmaydi. Ya'ni mutaxassisligim bo'yicha meni bir shtat birligida yoki yarim shtat birligida ishga qabul qilishingizni so'rayman. Zarur bo'lsa sanani kiritasiz. Qisqa, aniq, lo'nda maqsad ifodalab beradi. Tushuntirish xatda sababni ifodalab berasiz. Kasbiy yozishda o'sha rasmiylik, obyektivlik, tartiblilik, aniq terminologiya va yozma shakliga rioya qilishimiz kerak. Biz masalan muhandis, agronom, temir yo'lchi bo'lamizmi, shifokor bo'lamizmi, o'qituvchi bo'lamizmi, bank moliya sohasida ishlaymiz, qaysi sohada bo'lsak-da, albatta hujjatga duch kelamiz. Hujjat o'sha sohaga tegishli hujjatlarni yuritishda ham baribir qaysi soha bo'lsa, o'zbek tilidan, davlat tili, o'zbek tilidan foydalanamiz. Va ushbu hujjatlarda til qoidalariga rioya qilish hamma hujjatga bir xilda taalluqli.
Buni inobatga olib biz to'g'ri yozishimiz kerak. Imlo lug'ati, izohli lug'atlar, tarjima lug'atlari, tinish belgila qoidalari, uslubiy jihatdan me'yorlar va texnik qoidalarni inobatga olamiz. Chunki elektron hujjatlar juda ham ko'p va har bir sohada elektronlashtiryaptiki, lekin masalan bayonnoma, dalolatnoma, ariza, tilxat, tushuntirish xati kabi bir qator hujjatlar qo'lda yoziladi. Husn xatda yozmasangizda o'zingiz qo'lingiz bilan kompyuterda yozganingizda baribir shu qoidaga rioya qilasiz. Kasbiy hujjatlar turlari, ma'muriy hujjatlar, ya'ni boshqaruvga taalluqli bo'lgan o'sha farmonlar, prezident farmoni, qarorlar, vazirlar mahkamasiniki yoki prezident qarorlari, farmoyishlar, buyruq, rahbar buyrug'i yoki buyruqdan ko'chirmalar, ko'rsatmalar shu odatda ma'muriy hujjatlar hisoblanadi va biz ijro etamiz. Uni ijrosi yuzasidan keyin hisobotlar topshiramiz, axborot tayyorlaymiz va hokazo. Ma'lumot axborot hujjatlari arizadan tortib toki e'lon, tushuntirish xati, tilxat, tarjimai hol, tavsifnoma va hokazo. Juda ko'p, 20 ga yaqin hujjat bor bunda. Ma'lumot axborot hujjatlari eng qisqasi farmoqchi hujjatlar, lekin bu ma'muriy ahamiyatga egaki biz uni ijroga yo'naltiramiz, ijro qilamiz uni. Va tashkiliy hujjatlarni ham mana guvohnomadan tortib shartnomalar bo'lishi mumkin, nizom ustavlar, ta'tillar grafiki, shtatlar jadvali soni va hokazo. Tug'ilgani to'g'risidagi guvohnomada o'lim to'g'risidagi guvohnomagacha bo'lgan jarayonda biz qachondir shu hujjatga duch kelamiz baribir. Hujjatsiz iloji yo'q. Hujjatlarni yuritishda biz yuqorida ta'kidlagan tamoyillarga, qoidalarga amal qilishimiz kerak. Masalan, ishonchnoma, shaxsiy ishonchnoma, rasmiy ishonchnoma bor. Tuzilish tarkibi ham mavjud, notariusda tasdiqlanadigani bor va notariusda tasdiqlanmasada inobatga olingan ishonchnomalar ham bor. Bu fuqarolik kodeksida ham qayd etiladi. Vasiyatnomalar ham. Bu kodekslar bilan tanishib, yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Mana rasmiy ishonchnomaning zaruriy qismi 8 ta, xuddi murakkab arizani tarkibi qismi o'xshaydi. Mana arizani ko'rib turibsiz. Ariza haqida alohida bir YouTube sahifamizda bir mavzumiz bor. Uni tomosha qilib ma'lumotga ega bo'lsangiz bo'ladi. Mana zaruriy qismlarni yuqorida aytdik. 7 ta soddada, murakkabda 8 ta dedik. Xo'p, shuningdek biz o'sha darsimizdagi hujjatlar bilan bog'liq jarayonlarda bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Rus hujjatchiligidan biz andoza olganmiz ko'p hujjatlarimizda. Lekin masalan sana yozganda birinchi biz yil yozamiz, keyin kun yozishimiz to'g'ri bo'ladi. Yoki hujjat matni bilan ishlagan paytimizda uni tahrirlash, tahlil qilish yoki hujjat matnidagi transformatsiya holatlari, gap tarkibidagi so'zlarning o'rin almashtirib muqobil semantikani saqlash yoki shakliy o'zgarish bo'lsa-da, uni matnda korrekturasiga e'tibor berishimiz, hujjatlarda barqaror turg'un birikmalar, masalan o'sha qoliplashgan so'zlar bor. Yuklayman, buyuraman, ijro etilsin, inobatga olinsin va hokazo. Bir qator jumlalar bor, juda ham ko'p bular. Mana shularni to'g'ri, aniq qo'llay bilishimiz kerak. Siz iltimos arizasida siz so'ramoq fe'lidan, ya'ni so'rayman bilan ko'proq yozasiz. Da'vo shikoyat arizasida esa bundan qo'llamasdan tegishli chora ko'rishni so'rayman yoki inobatga olishni so'raymanda ham so'ramoq fe'li bor, lekin bunda bittasi iltimos, bittasida esa masalan o'sha da'vo qilish yoki shikoyat bildirish mazmunida o'zingizda yakuniy fikringizni berasiz. Savollarda ham sizga 8 ta savol bilan murojaat qildik darsimizda yakunida. Savollarni siz o'qib, agar mabodo tushunmaydigan o'rningiz bo'lsa, yozib qo'ysangiz daftaringizga yoki ijtimoiy sahifalarimiz orqali murojaat qilsangiz javob beramiz. Chunki o'rganganlarni mustahkamlashimiz kerak. Bu zarur albatta. Endi hujjatlarni biz yuqorida nomlarini sanab o'tdik. Ma'muriy hujjatlar degan o'sha umuman farmoyish hujjatlar, tashkiliy hujjatlar, ma'lumot axborot hujjatlar, xizmat yozishmalari. Bundan tashqari xalqaro miqyosda yuritiladigan diplomat, tijorat yozishmalari ham bor. Mana shu hujjatlarni har biridagi holat o'ziga xoslikka ega, lekin umumiy jihatdan me'yoriy talablar, ya'ni imloviy, ishoraviy, uslubiy, texnik qoidalar hammasiga bir xil taalluqli hisoblanadi. Bunda biz ilmiy adabiyotlarga murojaat qilamiz va o'rganamiz. Shuningdek, elektron hujjatlarni o'rganishda informatika, axborot texnologiyalari bilan bog'liq bilimlarimizni ham yanada rivojlantirishimiz talab etiladi, chunki bu zamon talabi va
hozirgi kundagi muhim bo'lgan jihat hisoblanadi. Darsimiz yakunida yana bir bor sizni ekraningizga ijtimoiy sahifalarimizni e'lon qilamiz, ya'ni YouTube, Telegram va Facebook. Albatta YouTube sahifamizga obuna bo'lib qolsangiz, darslarimizni ko'rib, ulardagi fikr mulohazalar va savollaringizni yo'llashingiz mumkin. Shuning bilan darsimiz nihoyasiga yetdi. Xayr, sog', omon bo'ling.